Hop, demek bugünkü birgə malumatlarımız çörenerli, doğru mu? Yaxşı, kimdə savollar bulsa, mən aytgandım, dərsimiz başında yazıb verinlər. Savollar bulsa uzatın və en mühüm savollarına cevap verəmiz. Var mı savol? Demek ki savol, turmuş qurganımızga 3 yıl buldu, farzandımız yok. Tushkunlikka tushib qoldik. Bormagan shifokorimiz qolmadi. Barchasi bir gapni aytadi. Sizlar sog'lomsizlar dedi. Balki bu psixologiya bilan bog'liqdir. Yaxshi. Bu savol oxirgi vaqtlarda ko'pchilikda uchrayotgan holatlardan biri. Siz buni ko'rib turibsiz. Bilasizmi, siz hech qachon farzand ko'ra olmaysiz. Farzand ko'rish siz uchun armon bo'lib qoladi. Hozirgi aytgan so'zlarimdan siz nimani his qildingiz? Xuddiga ustingizdan sovuq suv quyib yuborgandek bo'ldi, to'g'ri? Bu umidsizlik. Sizda psixologik holatingizda albatta o'zgarish bo'ladi. Nima uchun? Har bitta qiladigan harakatingizda, har bitta qiladigan ishingizda siz umidsizlikka tushib qilasiz. Kimnidir farzand bilan ko'rgan vaqtingizda sizni yuraklaringiz eziladi va sizda savol paydo bo'ladi. Qachon? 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 Va eng yomoni so'roq turadi katta kalom. Balki hech qachondir. Va bu umidsizlikka tushdingiz. Ko'rdingiz-a? Hammasi juda oddiy. Qachonligi siz bilan bizga bog'liq emas. Agar sizda hammasi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, siz vaziyatlarni qo'yib yuboring. Alloh istagan kuni va albatta bo'ladigan javobni ayting. Alloh istagan kuni bo'ladi. Bilasizmi, nafaqat farzand mavzusida, balki barcha ishda ishimizni orqaga surilishiga, ishimiz yurishmasligini asosiy sabablari shulardan iborat. Sizni umidsizligingiz sabab sizni ishingiz yurishmaydi. Chunki siz vaziyatni, siz natijani tezroq bo'lishini xohlaysiz. Tasavvur qiling, er-xotin yaqinlik qiladigan vaqtida birinchi xayolga keladigan narsa nima? Ular bir-birini his qilmaydi. Ular bir-birini tushunmaydi. Ularda yagona maqsadi bitta. Tezroq farzand ko'rishimiz kerak. Tezroq gap-so'zlardan qutulishimiz kerak. Odamlar, qachon farzandli bo'lasizlar? Oradan 3 yil o'tdi. Oradan 2 oy o'tdi. 3 oy vaqt o'tdi, 4 oy o'tdi. Hali ham yangilik yo'qmi? Degan javobdan qochish uchun ham sizning fikr xayolingizda shu narsa bo'ladi. Va bu inson o'zi istagan narsani ololmayaptimi? Demak, sizni tabriklayman sizda stresslar bo'ladi. Tana stress bilan kurashsinmi yoki tana yangilikka tayyorgarlik ko'rsinmi? Keling, bunga oddiy va oson yechim beraman. Siz farzand ko'rishni istasangiz, shunchaki vaziyatlarni, natijalarni qo'yib yuboring. Eng yomon narsa nima? Eng yomon narsa biz qancha masofa, qancha yo'l bosishni bilmasligimiz. Tasavvur qiling, siz Samarqanddan turib Toshkentga bormoqchisiz, necha soat yurish kerak ekanligini bilasiz va necha kilometr yurish kerakligini bilasiz. Endi tasavvur qiling, siz Samarqanddan turib Xorazmga yoki Farg'onaga yoki Namanganga yoki Andijonga bormoqchisiz. Ammo necha soat yurish kerakligini bilmaysiz. Necha kilometr yurish kerak ekanligini bilmaysiz. Sizga kimdir aytdi, eng qizig'i, bir soatda yetib borasan deb aytdi. Bir yarim soatdan keyin sizning holatingiz qanaqa bo'ladi? Savol bo'ladi. Adashib qolmadimmi? Balki adashib qolgandirmiz. Oradan 2 soat o'tdi, jahlingiz chiqadi. Nima uchun hali ham yetib bormadik? Nima uchun bu holat bo'ladi? Chunki sizni ostingizda, ongingizda juda katta so'roq bor. Qachon yetib borishni, qancha yo'l yurish kerak ekanligini bilmaysiz. Siz ham farzand ko'rishga noumid bo'lishingizning sababi shunda. Hamma bir oyda bo'libdi. Hammada yangilik 2 oyda bo'libdi, sizda hali ham oradan 6 oy o'tdi, yangilik yo'q. Nima uchun? Nima uchun? Nima uchun? Balki vaqt soat yetmagandir hali. Alloh seni shu bilan sinayotgandir sabring.
Shunaqa insonlarni bilamiz. Buni unutmang. Shunaqa insonlar bor hayotingizda. 10 yildan keyin farzand ko'rgan. Birdaniga ikki talab ko'radi. Nima uchun? Go'zal sabri uchun. Siz sog'lommisiz? Demak, o'zingizni ruhiy jihatdan, psixologik jihatdan tayyorlang. Nimaga? Alloh istagan vaqti bo'ladi. Alloh istagan vaqt beradi. Buni ham eplolmasangiz, oddiy misol sizga aytaman. Hozir nechinchi yil? 2023 yil to'pa-to'g'ri. 2026 yilgacha Xudo xohlasa, nasib etsa men farzandli bo'laman. Bo'ldi, siz vaziyatni qo'yib yuborasiz. Vaziyatni qo'yib yuborasiz. Agar meni gaplarimni siz tushunmasangiz, xulosa chiqarmayotgan bo'lsangiz, unda siz hali aqlingiz tayyor emas. Sizni men berayotgan ma'lumotlar sizning aqlingizga hali sig'mayapti. Dunyo qarashingiz, fikrlashingiz hali keng emas. Demak, fikrlashni, dunyo qarashni kengaytirish kerak. Atrofdagi vaziyatlarni qabul qila olish uchun. Shuning uchun men aytayotgan narsam, xulosa qilib aytayotgan narsam shuki, umidsizlikka tushmang. Hamma ishda eng katta dushmani umidsizlik. Umidsizlik bor joyda shayton sizni hamrohingiz. Shayton bilan siz quchoqlashib yuribsiz va sizni tabriklayman. Shayton bor joyda ishda barakasi bo'ladimi? Ish oldinga siljiydimi? Albatta yo'q. Shuning uchun sizni umid, ishonch bo'lish uchun Allohga ishoning. Ey yaratgan egam, hamma narsani o'zingga tavakkal qildim. Hamma narsani o'zingga tavakkul qildim, hamma narsani o'zingga bag'ishladim. Men shunchaki yashayman, shunchaki hozirgi holatimdan lazzatlanaman. Turmush o'rtog'im bilan xuddiki yosh kelin kuyovdek baxtli yashaymiz, sevilamiz, sevamiz, atrofdagilar ta'siriga berilmaymiz. Bo'ldi. Va sizda agar savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol YouTube'da bizni o'sha Firdavs Abdurahmonov kanaliga kirib kommentariyaga savolingizni yo'llang. Iloji boricha iltimos qiladim, savollarni to'liq qilib yollasangiz, biz to'liqroq javob berishga harakat qilamiz.